Assalomu alaykum, akalar, ukalar. Andijondan mehmonlarimiz kelishgan ekan. Ishlarni chiroyli qilib, arzon narxlarda sifatli qilib berdik. Largo 205 ga 65 15 Eco Plus ballonimizdan qo'yib berdik. To'rtta faslga ketadi. Yillari ham yangi, ko'rishlari mumkin. Barcha fasllarga ketadi. Eco original pechatlarigacha bor. Arzon qilib, chiroyli qilib, to'rt burchak sifatli ballonimizdan qo'yib berdik arzon narxlarda. Akalarimizni xursand qilib jo'natib yubordik. Zo'ridan qo'yib bering deyishadi, zo'r ballonimizdan qo'yib berdik. Kimga shunaqa ballonlardan kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib kelaverasizlar. Yangi desalaring yangi, рабочий desalaring рабочий ballonlarimiz bor. Chiroyli narxlarda sifatli qilib bitkazib beramiz. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Marg'ilon shahrida joylashgan. Ish vaqtimiz 8 dan 8 gacha. Yangi desalaring yangi, рабочий desalaring рабочий ballonlarimiz bor. Sog' bo'linglar.